Har hafta расчет qiladigan ish bormi, Zuhriddin, deganlar uchun mana sizlarga ish bor. Har hafta расчет oyligi, kuniga 4000, 5000 rubl smenasi. Undan tashqari ovqatlari, питания lari mutlaqo bepul. Va yana bir plyus tarafi, bu ish uyingizni oldida bo'ladi. Bu ish faqat erkaklarga, 18 va 40 yoshgacha erkaklarga, ayollarga deydigan bo'lsanglar, ayollar pastda Telegram ссылка miz bor. Telegram kanalimizga o'tsanglar, o'sha joyda ham ayollar, ham erkaklar, 18 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan hamma uchun ish bor. Faqat u Telegram kanalimizda. Zuhriddin Musofir deb yozsanglar ham Telegramdan поиск dan chiqadi, yo bo'lmasam kommentariyada birinchi ссылка da turibdi. Tezda o'tib, o'sha joydan bemalol tepaga chiqib, xohlagan ishinglarni ko'rib olishinglar mumkin. Demak, biz bugungi yangiligimizni boshladik. Safarda yurgan aka opa singillarimiz diqqatiga, kimga ishonchli bazada turadigan registratsiya, трудоговор, уведомление, СНИЛС, ИНН, перевод, pasport, депорт, запрет tekshirish xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi +7 926 132 42 42 raqamlarimizga WhatsAppdan aloqaga chiqaverasizlar. Avaz akamiz sizlarni har bitta ishinglarni o'z vaqtida, ishonarli va kafolatli tarzda bitirib beradilar. Bilasizlar, bizning xizmatlarimiz Moskva, Московская область, Vladivostok, Ryazan, Kazan, Tula, hamma shaharlarda bor. Bemalol ekrandagi nomerlarimiz bilan bog'lanib, o'z Avvalambor, assalomu alaykum, Zuhriddin Musofir kanalini kuzatib borgan aziz obunachilarimiz. Hammalarga xayrli kun deb qolamiz. Mana bugun 3-oktyabr 2025-yil, ozgina grippligimga qaramasdan ham, Xudo xolasa, sizlarga ish chiqarishdan to'xtamaymiz. Albatta, kommentariyada hech bo'lmasa duo qilib qo'yinglar. Allohim shifo bersa, bundan-da zo'r ishlarni tezroq va ko'proq chiqarishda davom etamiz. Demak, bugungi ishimiz Moskva, Московская область territoriyasida bo'ladi. O'zim ishlagan Vkusville magazinini bilasizlar, men yangi o'sha blogerchilik sohasida boshlayotganimda склад larda, magazinlarda ishlab yurardim. O'shanda Vkusville magazinida ishlaganman. Xuddi o'sha Vkusville magazini, bilasizlar, Rossiya territoriyasida eng zo'r magazinlardan ikkinchi o'rinda turadi, Азбука вкуса dan keyin. Mana shu Vkusville magazinlarga комплектовщик vakansiyasi bor, ya'ni tovar yig'ish kerak. Заказ keladi, shu заказ ni tezda yordamda yig'ib berishingiz kerak, kuryerga tayyorlab. Bunaqa Vkusville magazinlari butun Rossiya territoriyasida joylashgan. Shuning uchun Moskvami, Московская область mi patentingiz bormi? Har haftalik расчет ish kerakmi? Mana ekrandagi nomerga telefon qilib, o'zingiz uchun lokatsiyani olib olishingiz mumkin. Ya'ni uyingiz yaqinida qatnab borib ishlab kelaverasiz. Bu yerda ish o'rgatiladi обязательно. Обязательно Moskva yoki oblast patent bo'lishi shart. 18 dan 40 yoshgacha erkaklar hozircha. Oyliklari har hafta расчет, питание bepul, yana nima qoldi? Ish vaqti, ish o'sha necha soat ishlashingiz, shuncha ko'p oylik olasiz. Ya'ni qancha tez ishlasangiz, shuncha ko'p oylik olasiz. Xo'p, 4000, 5000 bu объем degani, ya'ni без объем emas, объем lik. Ishlagan soatingizga va ishlagan urgan pikingizga pul olasiz. Qancha ko'p tovar yig'sangiz, shuncha ko'p oylik olasiz. Menimcha, men hamma ma'lumotni berib o'tdim sizlarga kerakli. Agar qaysidir ma'lumot qolib ketgan bo'lsa, nimadir tushunarsiz bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilib, bemalol o'zinglar uchun kerakli ma'lumotni olsanglar bo'ladi. Buni ishi eng yaxshi va qiziq tomoni o'sha har hafta расчет ligida. Bir hafta ishlaysiz, keyingi hafta расчет ni olib ketaverasiz. Oylikka 2 oy, 3 oylab kutib o'tirmaysiz. Shuning uchun bu ishni bosib yuboradigan jigarlar, albatta videomizga maksimal like bosib, videoni Moskva oblast territoriyasida ish qidirib yurgan akaxonlarimizga yuborib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Zuhriddin Musofir kanaliga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar.